Xo'p, sizlar so'radinglar, men chiqardim. Argentina bilan O'zbekiston. Hakam o'zinglar bilasizlar, eng haqqoniy hakam. Qani bo'lmasam o'yinni boshladik. Kim bu? Alvarez. Xo'p, top tepinglar qani? Boshladik. Omadinglarni bersin sizlarga. Tota, Meksikan. Tota, sen yugurib ketayotgan ating nima? Raqaming nechi? 10-raqam. Tota, sen Messi. Senga qizil. Nimaga deb so'rama. Prosta sen bashi matchga kirganing uchun cho'kalash olmasin, yo'q chiqing yaraq. Rahmat. Endi o'yin davom etsa bo'laveradi. Bo'ldi. Voy, choldi-yu. No, mayli. Xo'p, bir kishi kam o'yinda haqqoniylik ham bo'lsin, sal olsa ham adolatni endi sho'rva qilib, sho'rlat ichavermagan bo'laveraylik. Mana ko'rdinglarmi? O'zbekiston Armaniya o'ynaydi desam, sizlar ya yo'q deysizlar. Fayzullayev chiqarib yubordi to'pni mana. Seni men kuzatyapman 24. Ichini ito harakat qilyapsan ama. Aha. Tashaldi. O'yin davom etyapti. 3 kishi biri-biri aldashib qo'ymanglar, o'zbeklar, iltimos. Choldi penalti. Mashida choldi. Argentina penalti qildi. Mashida choldi. Mash tochkada choldi. Men ko'zim zo'r. Nima uchalalar choyxona qilyapsizlar? Mayaqda-yu penalti. Menman-ku hakam. Men bilan gaplashinglar sizlar. Qani ham bitta tiqib beringchi, qani 1-0 qilib qo'ygan o'shatdi. Qani ha. Ana men yana bitta penalti qo'yib berish qo'limdan keladi deb o'ylaysizlarmi?